Assalomu alaykum, Farg'ona telebozor obunachilari. Xudo xohlasa, bugun mana 6 fevral 2026-yil arradan chiqqan to'sinlarimiz va yumalaq kurugli to'sinlarimizni narx-navolarni chiroyli qilib yoritib beramiz. Bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishlikni esdan chiqarmanglar. Har kuni terilarimizni narxlarini birma-bir aytib o'tib ketyapmiz. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Qumtepa telebozorida joylashgan. Xudo xohlasa, chiroyli qilib arradan chiqqan to'sinlarimizni bir boshdan boshlayapmiz. 4,5 metrli, 4 metrli 7 ga 15 arradan chiqqan to'sinlarimiz bor. Keyin 7 ga 13 ikki xil razmerda arradan chiqqan to'sinlarimiz bor. O'shalar birinchi narxlarini chiroyli qilib aytib o'tib ketamiz. Оптом narxlarda. Mana 7 ga 15 4,5 metrli to'sinimiz. Bularda 130 ming so'm narxi beramiz, xudo xohlasa, obunachilarimizga. Holatlar juda ham zo'r bo'ladi. Mirza teridan chiqqan bular. Keyin 4 metrli mana 7 ga 15larimiz. Bularni 110 ming so'm narxi beramiz. Keyin xuddi mana shularni 7 ga 13 razmeri bor. 4 metrlisi 90 ming so'm, 4,5 metrlisi 110 ming so'm narxi beramiz, xudo xohlasa. Bularni kalta razmeri ham bor 7 ga 13larimizni. Vastalarimiz bor keyin 15 ming, 10 ming, 17 ming mana shunaqa narx-navolarda har xil vastalarimiz ham bor. Keyin стропила boblarimiz bor. Стропила ni 5 metrlisi ham bor, 12 ga 4. Bularni 70 ming so'm narxi beramiz. Keyin reykalarimiz bor. 4 ming so'mdan 3 metrli, 4 metrli kichkina razmerlari arzonroq 3 ming so'm narxi beramiz. 4,5 metrli juplilarimiz ham bor. Bularni 50 ming so'm narxi beramiz. Bularni ham razmeri 12 ga 4. 1 metrli chorqirroq quruq стропила boblarimiz ham bor. Bular narxini 50 ming so'mdan qilib beramiz. Bular ham 12 ga 4. Keyin 4 metrli juplilarini 40 ming so'mdan qilib beramiz, xohlasa bularni. 2 metrli bruslarimiz bor, 35 ming so'mdan 7 ga 13. Mirza teridan chiqqan bular ham. 6 metrli to'sinlarimiz ham bor mana. 6 metrli to'sinlarimizni holatlari juda ham zo'r, ko'k teri. Bularni 190 ming so'mdan qilib beramiz donasini. 5 metrli baquvvat to'sinlarimiz ham bor, hali ikki этажка li uylarga moslangan. Bularni 180 ming so'mdan qilib beramiz. Quruq, yangi ho'l bor bularda. Holatlar juda ham zo'r. Mana unisi qurug'i mana. Bularni 180 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin средний 5 metrli to'sinlarimiz ham bor. Bularni 150 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga, xudo xohlasa. To'rida ham bor 5 metrli to'sinlarimiz. 150 minglik bular ham. Keyin baquvvat 5 beshlarimiz yana bor qurug'i. Bularni 180 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xohlasa. 4,5 metrli to'sinlarimiz bor. 4,5 metrli to'sinlarimizni 115 ming so'mdan qilib beramiz. Bular ham bir bo'yli baquvvat. 4 metrli baquvvat to'sinlarimiz ham bor. 4 metrli to'sin so'ragan akalarimizga baquvvat, mana holatlar juda ham zo'r. Bularni 130 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin средний 4 metrli to'sinlarimizni 75 ming so'mdan qilib beramiz mana. Bularni 75 ming qilib beramiz 4 metrli to'sinlarimizni. 6 metrli sarroblarimiz ham bor mana. 6 metrli sarroblarimizni 75 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xohlasa. Sarroblarimiz ham juda ham tekis, ko'pi birinchi bo'y bular ham. 75 ming qilib beramiz bularni. Keyin bundan sal ingichkaroqlari bor. Mana sal ingichkaroqlarini 50 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xohlasa. 5 metrli xarilarimiz bor. 18 ga 18 xarilarimiz. Bularni 80 ming so'mdan qilib beramiz metrini. 5 metrli дрочка larimiz bor ustunlarga mana. Bularni 30 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xohlasa, obunachilarimizga donasini. Keyin 4 metrli дрочка larimiz mana. 4 metrli дрочка larimizni 18 ming so'mdan qilib beramiz. 12 ga 4 4 metrli murlatlarimiz bor mana 30 ming so'mdan. 12 ga 4 murlat boblarimiz. Bularni 30 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin vassalarimiz bor 10 ming so'mdan mana. Vassalarimiz kvadratini 10 ming so'm qilib beramiz. Mana lapetlarini 17 000 so'mdan qilib beramiz. 4 metrli ustunlarimiz bor mana, 4 metrli ustunlarimizni 35 000 so'mdan qilib beramiz. 6 metrli sarroblarimiz bor. 6 metrli sarroblarimizni 60 000 so'mdan qilib beramiz. Judayam zo'r bular ham. Keyin 3 metrli дрочь kaboblarimizni 15 000 so'mdan qilib beramiz. Tortqilarga. Keyin ustunboblarini, mana ustunboblarini 25 000 so'mdan qilib beramiz. Xudo xohlasa, bularni eng оптом narxlarda teraklarimiz, sifatlari judayam a'lo, xudo xohlasa. Качество lari, sortlari haqqoniy ko'kterakdan bular. Bassamiz ham hatto ko'kterak, mana qo'zag'idan bilsalaring. Kalta reykalarimiz mana 3000 so'mdan, mana shu 2 metrli reykalarimiz 3000 so'mdan qilib beramiz kalta reykalarimizni. Shunaqa sifatli terak mahsulotlar zarur bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz.